Barchaga assalomu alaykum. YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzu: agar siz sabzining foydali xususiyatlarini bilmasangiz, bu videoni albatta ko'ring. Agar siz har kuni sabzi iste'mol qilsangiz, organizmdagi qanday o'zgarishlar yuz beradi? Doktor K salomatlik markazi bugun sizlarga eng foydali ma'lumotlarni taqdim etadi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Nima uchun har kuni sabzi iste'mol qilish kerak? Sabzavotlar sog'lom ovqatlanishda juda katta rol o'ynaydi, lekin biz ularni nimadan qutqarayotganini ham bilmaymiz. Yallig'lanishga qarshi ta'sir. Ajablanarlisi shundayki, oddiy sabzi yallig'lanishga qarshi ta'sirga ega. Yallig'lanish jarayonlari uchun yangi sabzi salatidan ovqatlaning. Sabzi kasallik, darmonsizlikni yengishga va infeksiyalardan qarshi kurashishga yordam beradi. Ayniqsa tish va bosh og'rig'iga qarshi samarali bo'ladi. Ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Sabzi tarkibida ovqat hazm qilish jarayonlarini yaxshilaydigan tola mavjud bo'lib, u sabzi oson hazm qilinadi va organizmni muloyimlik bilan tozalaydi. Bu esa ichak sindromi bilan bog'liq muammolarni xalos bo'lishga yordam beradi. Agar siz archalangan sabzini yaxshi ko'rsangiz, like bosishni unutmang. Saratonga qarshi ta'sir. Sabzi saraton kasalligiga qarshi kurashda tibbiy vositalardan biri sifatida ishlatiladi. Sabzi tarkibida B, C va A vitaminlari mavjud. Bu immunitet tizimi uchun juda muhimdir. Ushbu oziq moddalar saraton hujayralariga qarshi kurashda katta rol o'ynaydigan oq qon hujayralari o'sishini rag'batlantiradi, yoshartiradi. Azizlar, eslatib o'tishim lozim, albatta video sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, like bosing va albatta bizga obuna bo'ling. Bizning kanalda sizlar ko'p kerakli va foydali maslahatlarga ega bo'lishingiz tayin. Agar haftada kamida 3 marotaba barra sabzalardan tayyorlangan salat iste'mol qilsangiz, u holda tibbiy qarish jarayoni sekinlashadi va teri taranglashadi. Sabzi ham boshqa sabzavotlar singari yoshga bog'liq ko'rinishlarga qarshi samarali kurashadi. Siz qaysi sabzini yeyishni yoqtirasiz? Qizil sabzimi yoki sariq sabzimi? Buni izohlarimizda yozib qoldirishni unutmang. Bu biz uchun juda ham qiziq. Terini tozalaydi. Ushbu qizil sabzavot yuzning terisini husnbuzarlardan tozalab, yallig'lanishga qarshi ta'siriga ega bo'lib, terining nomukammalligi va yallig'lanishini sezilarli darajada pasaytiradi. Ko'zlarni davolaydi. Sabzi tarkibida ko'zning sog'lig'i uchun zarur bo'lgan A vitamini mavjud. Agar ko'zlarimizda muammolar bo'lsa, sabzi va brokolini ko'proq iste'mol qiling. Shuningdek, bolalarda ko'z kasalliklarini oldini olish uchun foydali sabzavot hisoblanadi. Har kuni ertalab butun oila a'zolaringiz uchun sabzi sharbatidan yangi siqilgan sharbat tayyorlashni unutmang. Aytgancha, sharhlarda ko'z rangingizni yozishni unutmang. Tola, ya'ni elyef. Elyef bilan to'yintiradi. Elyef tana uchun juda zarurdir, chunki u toksinlarni muloyimlik bilan olib tashlaydi va ortiqcha moddalarni yo'q qiladi. Barra sabzi, yulaf kepagi, ovsyanka, oziqaviy qo'shimchalaridagi iste'mol qilinganda beradigan bir xil xossalar va vitaminlarga ega. Natija bir xil, farqi shundayki, sabzini hazm qilish osonroq kechadi. Sabzi uzoq vaqt davomida tanadagi zararli bakteriyalar va parazitlar bilan muvaffaqiyatli kurashishi tabobatda isbotlangan. Shuning uchun yangi yoki qaynatilgan sabzi sizning sog'lig'ingizga katta foyda keltiradi. Bunda hamma narsa sog'lom bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishni davom eting. Yaxshi kayfiyat sizga hamroh bo'lsin. Ko'rishguncha. Agarda bizning video 10 000 ta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.